قال عليه الصلاة والسلام بيغمبربي صلى الله عليه وسلم اتهم مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد الواحد مؤمنlerin birbirlerine qorata bolgan mahabbatlari birbirlerine qorata rahimlik ham marhamat ko'rsatuvlari marhamat ko'rsatuvlari bir tan kibik اذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الاعضاء بالسهر والحمى agar tanning bir ulushi og'irta ekan qolgan ulushlari da uyqusizlik ham yuqori temperatura kishira masalan tan mana bizning tan tanda nindigina a'zo yo'q ko'p a'zo bor ayni turli organ bor agar tanning bir ulushi og'irta ekan masalan bilakigina tish sizlasa bo'lgan butun tan tingisizlik kishira kishining butun tani ham kishi o'zi umuman tingisizlik kishira bilakay bir tish uchun shuni aytib masalan yo'q oddiy holat masalan kishining bir a'zosi og'ritib boshqa tani rahatlik ko'ra oddiy holat yo'q shuni mu'minlarning da holati naq shuni bo'lar qatish agar bir musulmonning hali og'ir ekan bir musulmon og'irlikda qoyg'ida ekan boshqa musulmonlar da onun uchun qoyg'irga tiyish qoyg'irga onun haline kirirga ona bo'lishiga ashiddan qorab rahatlanib ya'ni suyunib qoyg'irmaysa bir narsa bo'lmaganday yasharga tiyish tugullar.